Barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu sizni hayratga soluvchi tanangizdagi 55 ta fakt. Haqiqatan ham tanangiz haqida barcha ma'lumotlarni bilaman deb o'ylaysizmi? Ishonchingiz komilmi? Katta yoshli odam suyaklarining 25% uning oyoqlarida ekanligini bilasizmi? Shuningdek, tilimizda tam bilish retseptorlari bor deb xato o'ylayapmizmi? Bugun biz ko'plab dalillar berib ko'zingizni ochamiz. Xavotir olmang, jarrohlik amaliyotsiz boshlaymiz. Qani ketdik. Birinchisi, Dr. K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Oshqozonning shilliq qavati har 3-4 kunda yallig'lanadi. Shukurki, o'z-o'zini hazm qilmaydi. Ikkinchisi, miyangizda 86 milliarddan ortiq asab hujayralari mavjud bo'lib, ular 100 trilliondan ortiq aloqalarni birlashtirib turadi. Bu degani, galaktikamizdagi yulduzlardan ham ko'proqdir. Uchinchisi, aytgancha, agar siz miyaning barcha hujayralarini sanashga qaror qilgan bo'lsangiz, bu sizni 3000 yildan ko'proq vaqtingizni oladi. To'rtinchisi, tirnoqlaringiz ko'p harakat qiladigan barmoqlarda tez o'sadi. Agar siz o'ng qo'lingiz bilan yozsangiz, ularni tez-tez olib turishingizga to'g'ri keladi. Aytgancha, tirnoqlar kunduzi ham, yozning issiq kunlarida ham tez o'sadi. 5-inchisi, miya tananing boshqa qismlariga signallar yuborganda, ular asab tizimi orqali har qanday sport avtomobiliga qaraganda 2 baravar tezroq soatiga 430 km tezlikda yetib boradi. 6-inchisi, insonlar ovqatlanish uchun 4 yil sarflaydilar. Albatta, tezkor xizmat ko'rsatadigan restoran xodimlariga tashakkurlar aytish kerak. 7-inchisi, tanangizdagi eng tezkor mushak ko'z multillashi hisoblanadi. Ular 1 soniyaning o'zida necha yuz marta ochilib yopiladi. Kun davomida sizning ko'zingiz 15 mingdan ko'p marotaba pirpiratasiz. 8-inchisi, inson butun hayoti davomida 45 tonnadan ortiq oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qiladi. Bu degani 7 ta filning og'irligidan ko'proq. Siz qanday qilib fillarni yeya olasiz? Manda bunday sekinlik bilan bo'lib-bo'lib. 9-inchisi, agar siz DNKni ajratishga qaror qilsangiz, bunda siz 16 milliard kilometr uzunlikdagi iplarni ajratgan bo'lasiz. Bu degani yerdan oygacha bo'lgan masofadan 40 ming baravar ko'pdir. 10-inchisi, agarda sizni uyqusizlik qiynamasa, hayotingizni yarmini kechasi o'tkazasiz. Ammo ba'zi jonzotlar, misol uchun itlar, 44%, piton iloni esa 75% hayotini tunda o'tkazadilar. 11-inchisi, kun davomida qon tomirlararo 19 ming kilometr aylanadi. Bu deyarli yer sharining yarim aylanma harakati degani. 12-inchisi, sizning skeletingiz 10 yil ichida to'liq yangilanadi. 13-inchisi, kattalar harakatlanayotganda bir qadamni tashlash uchun 200 ta mushaklardan foydalanishadi. Shuning uchun siz sport bilan kam shug'urlanayotganingizdan deb nolimang. 14-inchisi, 1 daqiqada tanangiz 3000 dan ortiq teri hujayralarini yo'qotadi. Bu soatiga deyarli 200 ming hujayrani tashkil etib, yiliga 4 kilodan oshadi. 15-inchisi, xavotir olmang. Sizda 300 millionga yaqin teri hujayralari mavjud. 28-30 kun ichida sizning teringiz butunlay yangilanadi. 16-inchisi, jigar to'liq tiklanadi. 18-inchisi, ta'm bilish qobiliyatingizni albatta ko'zingiz bilan ko'ra olmaysiz. Ta'mni bilish uchun tilingizda siz ko'ra olmagan dona-dona teshikchalar bo'lib, odamlar uni so'ruvchi retseptorlar deb atashadi. 19-inchisi, aytgancha, retseptorlar juda qisqa umr ko'radi. Maksimal 14 kun. Barcha tomirlarni sinash uchun juda qisqa vaqtdir. 20-inchisi, inson boshida ortiqcha 100 mingdan ortiq sochlari bo'ladi. Yiliga 15 cm tezlikda o'sadi. Hayoti davomida esa 12 metrga o'sadi. 21-inchisi, ba'zilar ko'z harakati orqali ko'z bilan ko'radilar, hasad qilmaydilar. 22-inchisi, tananing qolgan qismidan farqli o'laroq quloq va burunlar hech qachon o'sishdan to'xtamaydi. 23-inchisi, siz hammomda bo'lganingizda uzoq vaqt namlikdan qo'llaringiz terisida ajinlar paydo bo'ladi. Shunchaki ajinlangan barmoqlar teppa muvozanatni yaxshi ushlaydi. Misol uchun, mashinangizning yangi shinalari kabi. 24-inchi,
Azizler, eslatib o'tishim lozim. Albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Sizning ko'zingiz noyob organ hisoblanadi. Ular 10 million turli xil ranglarni ajratishga qodir. 25-chisi, sizning miyangiz dam olayotganingizda ham 20% harakatda bo'ladi. Uxlayotganingizda esa uyg'oq paytingizdan nisbatan ko'proq energiya sarflaydi. Hattoki uxlash vaqtida 330 kaloriya faoliyat yuritadi. 26-chisi, katta odamning suyaklarining 25% oyoqlarda joylashgan bo'ladi. Ularning aksariyati nihoyatda kichkinadir, ammo muhimi ular butun organizmdagi ishlash faoliyatiga bog'liq. 27-chisi, siz har kuni taxminan 20 mingta xursinib qo'yasiz. To'xtab qolmang. 28-chisi, inson suyaklari juda mustahkam bo'ladi. Suyak po'latidan ko'ra 5 barobar kuchliroq. Ammo mo'rtlarni bir zarba bilan sindirish mumkin. 29-chisi, barmoqlarning harakatga keltiradigan mushaklari yo'q. Ular bo'g'imlar orqali harakatda bo'lishadilar. 30-chisi, sizning organizmingizda 37 trilliondan ortiq hujayralar mavjud. Yer sharida esa 7 milliard odam yashaydi. Ko'rinib turibdiki, hujayralar soni yerda yashaydigan odamlardan 5 barobar ko'proqdir. 31-chisi, sizning turmush tarzingizni harakatlaringizdan ko'rsak ham bo'ladi. Ammo ortiqcha hisobda inson butun hayoti davomida 180 ming kilometrgacha yuradi. Bu yerdan oygacha bo'lgan masofaning yarmi yoki sayyoramizning atrofidan 4 marta aylanasidir. 32-chi, insonlar azob chekayotgan paytlarda hid bilish qobiliyatini yo'qotadilar, biroq o'zlaridan qandaydir hid chiqaradilar. 33-chi, tanangizda suvsizlanish 1% yo'qotsa, vazningizni yo'qotasiz. Indikator 5% ko'rsatsa, ongingizni 10% ko'proq yo'qotish esa suvsizlanish o'limigacha olib keladi. 34-chi, hajmga qaramay jag' mushaklari tanadagi eng baquvvat organ hisoblanadi. 35-chi, har soniyada 50 mingga yaqin hujayralar eskisidan yangilanadi. Bir paytlar xizmat qilgan korxonam esimga tushib ketdi. 36-chi, inson hayotining oxirlariga borib, miyada ortiqcha 150-tagacha ma'lumotni saqlaydi. Biroq biz kalitlarni qayerda qoldirganimizni eslay olmaymiz. 37-chi, hatto jiddiy shikastlangan barmoqlar terisi barmoq izini qoldirishganda to'liq iz tushirib beradi. 38-chi, siz kuchli aks urganingizdan havo tezligi 60 km ga yetishi mumkin. Bu tepadan asta-sekinlik bilan pastga tushayotgan parashyut degani. 39-chi, o'rtacha odamda har bir qoshida taxminan 250 ta tuxlar bor. Ular har 4 oyda bir marta yangilanadi. 40-chisi, sizning miyangizning imkoniyatlari 4 terabayt qattiq disk bilan taqqoslasa bo'ladi. 41-chisi, insonlar yotgan holatda samarali uxlay oladigan yagona jonzotdir. Boshqa odatda tik turgan holatda bir narsaga suyanib o'ylaydilar. 42-chisi, organizmdagi eng uzun suyak son suyak hisoblanadi. Eng kichigi esa burun suyakidir. U guruch urug'lari kabi kichkinadir. 43-chi, tanadagi eng katta organ bu teridir. Qalinligiga qaramay, terining og'irligi 4-5 kg ga yetishi mumkin. Bir mushakning vazni qancha ekan? 44-chisi, bosh suyakning butun bo'lagida 29 bo'lakdan iborat parcha suyaklar mavjud. 45-chi, tananing qayta tiklana olmaydigan yagona qismi bu tishlardir. Afsus. 46-chisi, eshita olmaydiganlar ko'pincha ovqatni og'izning o'ng tomonida chaynaydi. Qolganlari esa chap tarafda. Quloqlarni qimirlatadigan odamlarning atigi 30% faqat bir quloqlarini qimirlatadilar. Bu haqiqiy mahorat. 48-chisi, har bir odam tanasiga 2 ta o'racha bo'ladi. Ba'zilarda esa bilinmaydi. Bu o'rachalar umurtqa pog'onasining pastki qismi son suyagi bilan bog'lanib turadi. Endi esa hammasi joyida. 49-chisi, o'ng o'pkangiz chapga qaraganda qisqaroq, chunki jigar uning ostida joylashgan. Boshqa tomondan chap o'pka to'g'irlangan, chunki yurak uning yonida joylashgan. Erkaklardagi o'pka hajmi ayollarga qaraganda kattaroq. 50-chi, ajablanarlisi uyqu paytidan ko'ra televizor tomosha qilayotganingizda ko'proq energiya sarflaysiz. 51-chi, 60 yoshga to'lganingizda tam bilish qobiliyatini yarmini yo'qotasiz. 52-chi,
past, atmosfera bosimi ostida o'tirgan samolyotda uchayotgan paytingizda sochingiz 2 barobar tez o'sadi. 53. Ko'zlaringiz ko'rish uchun mas'ul bo'lgan mushak kuniga taxminan 100 ming marta harakatni amalga oshiradi. Oyoqlaringiz esa yurayotgan 50 daqiqadan boshlab bir xil yukni oladi. 54. Musiqa tinglayotgan paytingizda yuragingiz sinxron ravishda ura boshlaydi. Agar siz miyaning barcha bo'shliqlarini tekislamoqchi bo'lsangiz, organ yostiq simon shaklga teng bo'ladi. Agarda sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'zingizdan keyin sinang. Agar siz bugun o'zingiz uchun yangi ma'lumot olgan bo'lsangiz, like bosing. Do'stlaringizga yuborishni unutmang. Bundan ham qiziqarli ma'lumotlarni kutib oling. Ko'rishguncha, agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.